Bu kunni biz 34 yil kutganmiz. Bunyodkor gurilla to'yga dastyordir. Gollar ko'p bo'ladi, muxlis hushyordir. O'zbeklar kelyapti, AQSh tayyordir. Assalom mundial, salom mundial. Mundialda omad yor bo'lsin. Tarixiy jarayonlarda siz bilan birgamiz. Yashil maydonlarda g'alabalar hamroh bo'lsin. Biz futbolchilarimizni qo'llab-quvvatlaymiz. Olg'a, yigitlar! Biz navoiylik yoshlar sizlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Olg'a, Temuriylar! Biz Navoiy viloyat xalqi milliy terma jamoamizga jahon chempionatida omad tilaymiz. Navoiyliklar siz bilan. Olg'a, O'zbekiston! O'zbekiston!